Assalomu alaykum, hurmatli magistrantlar. Maktabgacha pedagogik akmeologiya fani bo'yicha navbatdagi onlayn mashg'ulotimizni boshlaymiz. Mavzumiz akmeologiya fani doirasidagi tadqiqotlar deb nomlanadi. Mashg'ulotni doimgidek men, pedagogik fanlar doktori professor Behzod Xatshayev olib boraman. Rejamizda quyidagi masalalar mavjud. Akmeogramma akmeografik yondashuvning asosiy metodi sifatida. Ikkinchi masala Ajdodlar bosib o'tgan yo'l va mukammallik cho'qqisiga erishganlikning tadqiqi. Akmeologiyada kasbiy mahoratni o'lchash mezonlar. Tayanch so'z va iboralar. Tadqiqot, yondashuv, akmeogramma, kasbiy mahorat, mezon, ijodkorlik, qobiliyat, omil, intellekt, ajdodlar, o'tmish kabi tushunchalarning tahlili bilan bog'liqlikda mavzu mohiyatini ochib berishga harakat qilamiz. Siz pedagogik psixologiyadan, maktabgacha pedagogikadan, maktabgacha ta'limda tarbiya ishlarini tashkil etish metodikasi fanidan, maktabgacha ta'lim tashkilotlari tarbiyachisi yoki maktabgacha ta'lim tashkiloti mudirining professiya grammasi degan atama bilan tanishgansiz. Ya'ni uning kasbiy faoliyatga layoqatligi, kasbiy faoliyatga qo'yiladigan malaka talablari professiya gramma deb o'rganiladi. Bugungi kunda akmeologiya fani bilan bog'liqlikda akmeologik tadqiqotlar asosida akmeogramma tushunchasi iste'molga kiritilgan. Akmeogramma nima? Akmeogramma akmeografik yondashuvning asosiy metodi bo'lib, progressiv rivojlanishda hamda birinchi navbatda shaxsning kasbiy yetuklashuvi va konkret mehnat subyektlari faoliyatining taraqqiyotiga imkon beradigan talablar, shart-sharoitlar va omillar tizimini o'zida aks ettiradi. Albatta, akmeologiya doim individual yo'nalganlikka ega, rasmiy ravishda u samarali faoliyat ko'rsatayotgan subyektning individual qo'shtirnoq ichidagi kesimini, uning imkoniyatlari va istiqbollarini, uning o'rnini to'ldiradigan va aksi bo'lgan xususiyatlarini o'zida mujassam etadi. Akmeogramma, professiogramma va psixogrammaga nisbatan umumlashtiruvchi kategoriya bo'lib xizmat qiladi. Albatta, akmeogramma professional faoliyatning atroflicha tavsifini va u tomonidan insonning individual psixologik, pedagogik, fiziologik xususiyatlariga qo'yiladigan talablarni ham o'z ichiga oladi. Bolalar misolida aytadigan bo'lsak, ularning iqtidor va qobiliyatlarini aniqlash, rivojlantirish bo'yicha real shart-sharoitlarni yaratish, akmeologik muhitdan darak bersa, ushbu bolalardagi iste'dod nishonalarini topish, aniqlash ularni rivojlanish asosida yuqori keyinchalik cho'qqilarga, pog'onalarga erishuvni ta'minlash bir-biridan ajralmas, bir butun yaxlit tizim sifatida qaralishi lozim. Akmeogramma jarayoni qanday o'tkaziladi degan savol tug'iladi. Birinchi navbatda, akmeogrammani to'ldirayotgan individning yoshi e'tiborga olinadi. Biz uchun esa maktabgacha ta'lim yoshidagi bola. U mustaqil ravishda akmeogrammani to'ldira olmaydi. Shuning uchun ota-onasi tarbiyachi ko'magida yoki u o'ziga eng yaqin deb hisoblagan inson ko'mak berishi mumkin bo'ladi maktabgacha ta'lim yoshidagi bolaga bola uchun akmeogrammani to'ldirishda. Ikkinchidan, akmeogrammaning ichida bir qancha mavjud tajriba, xohish, qiziqish, intilish, maxsus qobiliyatlar va boshqa xususiyatlarning tavsifini suruvchi bo'limlar bo'ladiki, ularni to'ldirish yakuniy natijani aniqlashda albatta muhim rol o'ynaydi. Agarda individ akmeogrammani to'ldirish jarayonida murakkabliklarga, qiyinchiliklarga duch kelik bo'lsa, bu holda ushbu bo'limni to'ldirmay turadi hamda aniq javobni belgilash uchun ko'mak beruvchi insonlarga murojaat qilishi mumkin bo'ladi. Akmeogrammani aniq, to'g'ri va xolisona to'ldirish ekspert yoki akmeolog tomonidan maqbul va ishonchli natijaning berilishi lozim. Olingan natijalar bo'yicha ekspert o'z xulosasini berishi bilan birgalikda akmeologik tashxis qo'yadi. Akmeologik ya'ni diagnostikani belgilaydi. Akmeogramma natijalariga ko'ra ekspertiza qilinadi hamda bolalarning qiziqishi, xohishi va intilishi bilan bog'liq bo'lgan resurslar aniqlanadi. Akmeogrammaning natijasi bo'yicha nimalar aniqlanadi? Birinchidan, mazkur yosh davrida bola shaxsini rivojlantirishga cheklovchi, to'sqinlik qiluvchi omillar aniqlanadi. Motivatsion muhitningdagi farqlar va ularning xususiyatlari kuzatiladi. Shaxsiy o'sish dinamikasi hamga bunga imkon beruvchi va to'sqinlik qiluvchi omillar tahlil qilinadi. Shaxsiy rivojlanish uchun qanday
Akmer texnologiyadan foydalanish maqsadga muvofiqligi belgilanadi. Bola uchun demak, shaxsiy rivojlanish, tarbiyachilar uchun shaxsiy rivojlanish, shaxsiy kasbiy rivojlanish uchun akmer texnologiyalarga ehtiyojlar mavjudligi, qaysi akmerlagik texnologiyalar ish berishi mumkinligi tahlil qilinadi. Albatta, akmerlagik tadqiqotlarga e'tibor qaratiladigan bo'lsa, buning uchun tarixiy jarayonlarga ham e'tibor qaratish kerak. Hammamizga yaxshi ma'lumki, bizning yurtimizdan büyük daholar yetishib chiqqan. Ularning faoliyati misolida ham biz akmeologiyani qanchalik mukammallik cho'qqisiga erish uchun yordam berishiga guvoh bo'lish mumkin. Shu sababli maktabgacha ta'lim yoshidayoq ana shunday komillik cho'qqisiga erishgan büyük insonlar haqida ma'lumotlarning berib borilishi ularning yoshiga moslab, albatta ularning komillikka erishishiga ijobiy ta'sir ko'rsatadi deb hisoblash mumkin bo'ladi. Bunday büyük ajdodlarimiz sifatida Al-Xorazmiyning akmeogrammasini o'rganish lozim hisoblanadi. Shu bilan birgalikda Abu Ali ibn Sinoning akmeogrammasini o'rganish mumkin bo'ladi. Albatta, mazkur tarixiy shaxslarning, büyük ajdodlarimizning aynan akmeogrammasini o'rganish qaysi bir ma'noda bugun o'sib kelayotgan yosh avlodning qonida, genetikasida buning uchun biologik asoslarning mavjudligini ko'rsatadi. Demak, shunga intilish bugun mana aytaylik umumiy o'rta ta'lim maktablari uchun prezident maktablarining tashkil topilishi bunga bir qadam. Biz aynan ana shunday maktablarda o'qib o'zini bilish faolligini yorqin namoyon qila olishi uchun maktabgacha ta'lim yoshidagi bolalarda aynan ana shu buyuklikka intilishni, daholikka intilishni tarbiyalab borishimiz lozim bo'ladi. Albatta, akmeologiyada kasbiy mahoratni o'lchash masalasi ham alohida muammo sifatida qaraladi. Akmeologiyada kasbiy mahoratni o'lchashning maxsus mezonlari ishlab chiqilgan. Albatta, kasb egalarining akmeogrammasi ular mehnatining barcha jihatlarini, kasbiy faoliyat, kundalik munosabat, shaxsiy rivojlanish, mehnatning umumiy natijasi hamda bundan kelib chiqib, mutaxassisning individual psixologik, pedagogik va psixofiziologik xususiyatlariga qo'yiladigan talablarni tavsiflaydi. Akmeologiyada kasbiy mahoratni o'lchash mezonlari sifatida quyidagi mezonlar qabul qilingan. Obyektiv mezonlar, subyektiv mezonlar, natijaga oid mezon, me'yorga asoslangan mezon, kasbiy ta'limga moyillik, ijtimoiy faollik, faoliyatni sifat va miqdor tarzida baholashga asoslangan mezon kabilarni keltirib o'tish mumkin bo'ladi. Obyektiv mezon. Bunga yuqorida ta'kidlab o'tilgan faoliyat mahsuldorligini obyektiv ko'rsatkichlari kiradi. Subyektiv mezon insonning o'z ishidan qoniqishi bilan bevosita bog'liq. Natijaga oid mezon faoliyat natijasi jamiyat manfaatiga mos keladimi yoki adekvatmi degan savolga javob bo'lish uchun zarur. Me'yorga asoslangan mezon aytaylik maktab ta'lim tashkiloti rahbari yoki tarbiyachining xulqining axloqiy va ma'naviy me'yorlarga mos kelishi. Kasbiy faoliyatga moyillik o'z sohasidagi yangiliklarni bilishga, malakasini uzluksiz oshirib borishga intilish. Ijtimoiy faollik rahbar va tarbiyachi iloji boricha ijtimoiy sohada ham o'z faolligini namoyon etib borishi lozimligini ko'rsatadi. Faoliyatni sifat va miqdor tarzida baholashga asoslangan mezon esa ekspertlar yordamida reyting baholash tizimida asoslangan holda rahbarlik va tarbiyachilik faoliyati samarasi yuzasidan so'rovlar o'tkazilib baholanishi mumkin bo'ladi. Umuman olganda, yuqorida bildirilgan mezonlar kasb egasining akmeogrammasini umumlashtirish va aniqlashda muhim ahamiyat kasb etadi. Shaxsning qiziqishlari, xohishi va hobbisi hamda ularning ma'lum bir sohaga intilishlarini aniqlashning akmeografik ehtiyoji so'nggi yillarda yanada ahamiyatli bo'lib borayotganligini alohida ta'kidlab o'tish lozim. Akmeologiyada kasbiy mahoratni o'lchash mezonlaridan kelib chiqib quyidagi xulosalarni bildirish mumkin. Zamonaviy tadqiqotchilarning deyarli barchasi bo'lajak tarbiyachilarda ijodiy tafakkurni rivojlantirish xususiyatlarini o'rganishda akmeogrammadan foydalanish muvaffaqiyatli kasbiy shakllanishning muhim omili ekanligi haqidagi qarashga tayanishadi. Pedagogik psixologik tadqiqotlar natijalari turli mutaxassisliklar bo'yicha ta'lim oluvchi talabalar to'laqonli kasbiy tayyorgarlikka erishda ijodiy qobiliyatning avvalo tanlangan kasb talablariga mos sifatlar tarkib topishiga bog'liq bo'lishini tasdiqlamoqda. Shu joyda bugungi onlayn mashg'ulotimizni yakunlab turamiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat.